Bugün endi tarixda aytib bersam, 3-kursda o'qiganimda sizlarga yaxshi ma'lum Sadullay Iskandarovich mani rektorim bo'lgan. Bog'otdan bilasizlar, institutimizning rektori edi. Sharof Rashidovich Brejnevga rus tilida biroq xat o'qish kerak. Kecha kim qatnashgan bo'lsa, mana shu mukofotlanganda qarasimlar ham bo'lgan edi. Dagonkinda mo'uni bo'lganlar, Inqilob Tursunova Yusupova degan. O'sha ayol hozir ham hayot. 10 ta odamdan 5 ta odam qoldik. Shu Brejnevga xat o'qish kerak rus tilida. 3 ta odam qoldik. 2 ta odam qoldik. Ertaga sizga o'xshab Sharof Rashidovich bilan uchrashuv bo'ladi. Kim kirishi noma'lum. Keyin ikkomiz keldik. Mirziyoyev siz kirasiz. Katta mana shunday zal. Hozirgi panoramni zal. Keyin so'zga chiqdim. Brejnevga xat o'qish kerak edi. At imeni mexanizatorov, Xlapkorobov, Respublika O'zbekiston, na imeni Dorogova Leonid Ilyich Brejnev deb. Keyin majlis tugadi-da Sharof Rashidovich arxaga kelib, qo'limdan ushlab, "Ukajon" dedilar. "Siz dedi, qayerda rus tilini o'rgangansiz?" dedi. Bu ham bir tarix. Men aytdim, "Maktabda." "Qaysi maktabda?" dedi. "Men Zomin rayonida" desam. "Ya, Lenin nomidagi birinchi maktabda o'qiganmisiz?" dedi. Sikani birinchi sekretari qishloqdagi maktabning nomini bilgan. Albatta Zominga ko'p borganlar. Shuning uchun o'shanda tarix bo'ldi-da, Sharof Rashidov bilan uchrashib, ko'p gaplashganimda keyin darrov Sadullay Iskandarov qani rektor dedi. Biz prezidentda mana oqlimiz oqsh ustozim menga rektor bo'lgan, hozir ham hayot. Yuzga kiryaptilar, umrlari uzoq bo'lsin. Keyin Sadullay Iskandarov chaqirdi-da, Sadullaxon dedilar. Siz dedi, bu insonni menga tarbiya qilib berasiz dedi. Odamning hayot taqdiri bu ham. Keyin 3 yildan keyin Sharof Rashidov shu o'limlardan 4 oy 5 oy oldin bizning institutga keldi. KPSSda bayrog'ini topshirishga, irrigatsion institutga. Keyin Sadullay Iskandarovich men aytdim, "Sen kutib olasan Sharof Rashidovich" dedi. İkinci madde uçraşkanımda aspiranturaya kirdim ben. Dup aytsam, "Temang da aytib ber" dedi. "Temam da aytib bersam, xuddi mani temamni bilganda shunda shu paxta terish mashinasini aytib berdilar-da, shundaqa chiroyli aytdilar-da, keyin "Man" dedi, "Sani" dedi, "kandidat navut bo'lishingdan keyin san bilan alohida gaplashaman" dedi. Lekin umrlari qisqa ekan. Mana shunday taqdir bilan keyin men institutda qoldim, institutda ishladim. Shuning uchun men nima uchun bu gaplarni aytayapman? Men ham bir adolat haqiqati bilan shu kunga u ham bir taqdir. Agar men Sharof Rashidov bilan uchrashmaganimda Toshkentda qolmasdim. Agar Toshkentda qolmaganimda Moskvaga borib shu VMPda o'qimasdim. O'qimaganimda, ta'lim olmaganimda men u kursdoshlarim bilan birga juda bo'lsa yaxshi kolxoz raisi bo'lardim. Boshqa hech gap bo'lmasdi. Shuning uchun men hamma yerda ta'lim deb bekorga aytganim yo'q.